Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Keyingi obyektimiz Namangan shahar Oromgoh dahasida. Bu mijozimiz tovuq go'shti bilan shug'ullanishadi. Tovuq go'shtini maydalab sotishadi. Obyektimizda ishlarimiz ko'p. Qisman 20%ni, 30%ni bitkazdik, xudo xolasa. Hop, bu obyektimizni qisqacha tanishtirib o'tamiz. Ikkita hozircha xraniyani soldik. Sendvich panel, penopoliuretan, qalinligi 10 sm. Uzunligi 11 metr. Eniga 7,5 metr tushgan. Xonaning o'rtasiga ikkita ustuncha tushgan. Ustunchani ham obshivka qildik sendvich panel bilan. Bu birinchi xonamiz. Hozircha ishlarimiz hali tugatmadik. Korobka qismidagi keyingi xonamiz bu ham bir xil. Xona sig'imi, razmerlari bir xil. Bunda xonani sal chetrog'iga tushgan ustunimiz mana beton kolonna. Hali o'ramadik buni sendvich panel bilan. Keyingisi mana bu. Xudo xolasa stoytlarni bu yerga qo'yamiz. Bu xonamizga 20 HP minsuv agregat o'rnatamiz. Xudo xolasa o'rnatsak ko'rsatamiz buni ham. Hop, endi bu yoqda mana bu 3 ta kolonnani o'rtasiga 4 ta shokoviy zamorozka tez muzlatish uchun muzlatgich tushadi bu yerga ham. Xudo xolasa sendvich panellarimiz chiqib qoladi. 15 santimetrli penopoliuretan hisoblaganmiz bu yoqqa ham. Mana bu oxirgisiga bu yog'i taxminan bir 15 metr, 18 metr atrofiga chiqadi. Bu yerga uzun xraniyani. Bu ham bitta sklad bo'ladi. Bu yog'ini 10 santimetrli sendvich panel bilan qoplaymiz. Xudo xolasa buni ham ko'rsatamiz inshaalloh. Hop, endi agregatlar uchun mo'ljallangan joyimiz bor. Atayin binoni chekkasiga, tashqarisiga hisob-kitob qilganmiz. Hozircha hali bino bitmagan. Bu tashqarida balkonga o'xshagan joy chiqarib qo'yilgan. Shu binoni uzunligicha o'sha tomonga uzun agregatlarni qo'yamiz. Kunduz ozgina quyosh tushadi, lekin kechki paytga salqin bo'ladi. Agregatlar ham xudo xolasa mazza qilib ishlaydi. Bizni kuzatishda davom eting. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin.